Assalomu alaykum kanalimizning qadrli obunachilari va bizni muntazam kuzatib boruvchi akalar, ukalar, qo'y ishqibozlari, chorva ishqibozlari. Bugun hafta kuniga muborak juma, barchangizga juma kuningiz muborakli bo'lsin. 5-dekabr 2025-yil. Xudo xolasa kanalimiz yangi ochildi, qadrli obunachilar. Arzonchi bola kanaliga bittadan like bosib, kommentariy yozib, obuna bo'lib qo'yishni unutmaysizlar. Xudo xolasa biz narxlarni arzon qilib chiqarib beramiz. Xudo xolasa biz videolarimizni boshlayveramiz. Assalomu alaykum obunachilar. Xudo xolasa mana xo'sh, YouTube'imiz yangi ochdik. Xudo xolasa qo'llab-quvvatlab turinglar. Xudo xolasa o'zim ochdim. Ismim Diyorbek, Namangan viloyati Tepaqo'rg'onda turamiz. Xudo xolasa likelarni bosib obuna bo'lib turinglar. Qo'ylarni zo'r chiqadi. Xudo xolasa o'zimiz YouTube'imiz aka. Xudo xolasa narxini yo'lida qilib, arzon qilib qo'yib beraman. Xudo xolasa like bosib tursin, obuna bo'lib qo'ysin. Xudo xolasa qo'yni arzon qilib qo'yib beraman. Mana birinchi videomiz, Bahramjon. Xudo xolasa tindirib qo'yib beraman. Qo'ylarni ko'rsataman. Mana xudo xolasa, xo'sh, bugunga ikki partiya qo'yimiz bor. Xudo xolasa narxini chiroyli qilib, yo'lda qilib qo'yamiz. Xudo xolasa. Xo'sh, bayda uchta qo'zi bor. Uchta qo'zi mana. Mana shu bitta qo'zi mana. Mana shu bitta qo'zi. Keyin mana buni bitta qo'zi mana. Mana tashlab qo'ysin mana. Mana shu ikkita sariq qo'zi. Ikkita sariq qo'zi, bular narxi alohida bo'ladi. Mana bu oqon. Mana oqon. Mana shu uchtasini mana narxi xudo xolasa отдельно bo'ladi. Bular narxini xudo xolasa kelishtirib qo'yib beramiz. Xudo xolasa bular uchovi ham sog'liq. Yoshlari xo'sh, oqtiki ikkitish bo'lgan. Bular qo'zi. Bular bir 7 oy, 8 oylik qo'zilar. 7 oylik qo'zilar bu ikkitasi. Xudo xolasa bularning narxi bir joyga bo'ladigan bo'lsa 4 million 300 mingdan qilib beramiz. 4 million 300 mingdan bir joyga bo'lsa qilib beramiz, xayrini ham qilib beraveramiz. Xudo xolasa mana qo'llab-quvvatlab, like bosib obuna bo'lib tursinlar, kanal yangi. Xudo xolasa narxini xudo xolasa arzon bo'ldi bular ham. 4 million 300 mingdan xudo xolasa yengil qo'yib berdik. Like bosib obuna bo'lib qo'ying. Endi bu yog'ini ko'rsatamiz. Xo'sh, bu yog'ida 1 2 3 4 5 6 7. 7 ta bitta qo'chqor. Mana naq bo'g'oz variantlaridan. Qonunlari ham osilib qo'ygan. Hammasi naq bo'g'oz. Mana 3 ta sariq, xo'sh, 2 ta qora, bitta qo'chqori bor. O'sha narsani. Mana dumbalarni ham ko'rsatib qo'ying. Mana dumbalarni ham qarab qo'yiladi. O'ta sifat variantlaridan xudo xolasa mana hamma yo'q kelgan qo'ylar, dumba razrez hamma yo'q cho'tki qo'ylar mana. Xudo xolasa yoshlari ham yosh. Xo'sh, bunisi 6 tishi mana. Ha, bapot ko'rsating. Mana 6 tish. Mana bu 4 tishdan 6 tishga o'tyapti. Qolganlari ham o 4 6 tish bo'ladi. Mana. Mana buni qo'yimiz ham katta qo'y mana. Mana xudo xolasa qo'ylar yegan. Endi bo'g'oz qo'ylar ja qiynaganimiz yo'q videoga. Yengillik ushlab ko'rsatyapmiz. Xudo xolasa naq bo'g'oz, endi bo'g'oz ham qiynaversa bo'lmaydi-da. Xudo xolasa mana bo'ylari ham 90 chiqib qolsa kerak, metrda ochi. Mana naq bo'g'oz bu ham tishi 6 ta bu ham. 3-qoringa bo'g'oz. Yerda. Mana nechi bo'lsa ko'rib olaverasizlar o'zlaring xotirjam bemalol. Xudo xolasa naq bo'g'oz. Xo'sh, buni 6 tasini xo'sh, bir joyga narxini aytamiz. Mana bu bitta qo'chqori ham bor. Qo'chqori ham xolasa ichida ketaveradi. Mana qo'chqorni ham ko'rsating. Qo'chqorni ham yuzlari tiniq, toza arashan qo'chqor. Juda chas qo'y. Dumba razrez hamma yo'q kelishgan. Yelkalarini ham qarang. Qo'l yetmayapti, yelkasiga qarang mana. Yelka, mayli ham qarang. O'ta keng yelkalari ham, kastaklari ham o'ta cho'tki, quloqlari ham o'ta kelishgan qo'zi. Buni отдельно narx qo'yaveramiz. Endi soliqlar отдельно narx qo'yib, buni 7 millionga dastavkasini qilib beramiz. Samarqandgacha dastavkasini qilib beramiz. 7 million so'mga ketaveradi. Mana qo'yni ko'rsating, dumba razrez hamma yo'q mana. Bo'ldi, qo'yib beramiz. Xudo xolasa soliqlarning narxiga keladigan bo'lsak, xo'sh, soliqlar 1 2 3 4 5 6 ta. 6 tasining narxini xo'sh bir joyga bo'ladigan bo'lsa, 6 milliondan ketaveradi. 6 million emas, 200 mingdan o'tib beramiz. 200 mingdan emas. Endi kanal yangiligi uchun obuna bo'lib qo'ysin, 5,5 milliondan ketaveradi. 5,5 milliondan ketaveradi mana. Naq bo'g'oz qo'ylar. Buni qo'ygan qonuni qarang, mana osilib yotibdi. Mana. Mana buni qo'zilarimiz 4 300 000 dan ketaveradi mana shular. 4 300 000 xudo xohlasa. Xo'sh, obuna bo'lib, like bosib turinglar. Kanalimiz yangi kanal, endi o'zimiz ochdik. Hozir qo'llab-quvvatlab turinglar, obuna bo'lib qo'yinglar. Xudo xohlasa arzonchi bo'ladi, faqat arzonlardan chiqadi. Like bosib obuna bo'lib turinglar. Keyingi partiyaga suv tekin so'liqlar bor. Xudo xohlasa narxini zo'r qilib qo'yib beraman. Keyingi partiyaga o'taveramiz. Xo'sh, biz ikkinchi partiyamizni boshladik. Xudo xohlasa mana qo'ylarni ko'rsating. Xudo xohlasa mana sariq variantidan, qora variantdan, ko'k variantidan olaman deganlarga hammasidan bor. Mana qo'ylarni ko'ring. Nash bo'g'oz variantlaridan bu ham. Puli yengil, xudo xohlasa deganlardan mana, xudo xohlasa puli yengillardan kelgan. Xo'sh, bular soni 10 dona. Soni 10 dona. Xo'sh, bo'g'ozligi garantiyasi bor. Bo'g'oz hammasi, mana qorin tashlab qo'ygan hammasi. Xo'sh, bular ikkinchi, uchinchi, to'rtinchi qoringa bor. Bo'g'ozligi ikkinchi, uchinchi, to'rtinchi qoringacha bo'g'oz. Xudo xohlasa mana qo'ylarimiz bir 2 kun bo'ldi yetib kelganiga, xudo xohlasa mana qo'yni ham ko'rsating mana. Qo'ng'iroqlar ham katta osilyapti. Tishini ham ko'rsatib qo'y. Tishini ham ko'rsatib qo'y mana. 6 tish. 6 tish. 8 tishi bir 3 tami 4 ta bor. 8 tishi. Qolgani 6 tish shunaqa. 4 tish kam. 6 tish. Asosan 6 tish, xudo xohlasa pul yengil variantlardan, xudo xohlasa yaxshi foyda qilaman deganlarga, xudo xohlasa mana 10 tani tavsiya qilamiz. Xudo xohlasa mana narxini o'ta arzon qilib qo'yib beramiz. Xudo xohlasa mana shular zo'r foyda qiladi. Xudo xohlasa bittadan tug'ib bergan taqdirda ham bitta ona bilan ham 6 millionga bermayapti. Xudo xohlasa bu bittadan tug'ib bersa, xudo berib egizak tug'ib bersa zo'r foyda qiladi. Xudo xohlasa buni misol hozir 4,5 milliondan qo'yib beraman. Xudo xohlasa 4,5 milliondan qo'yib beraman. Erta oxirigacha xudo xohlasa bolasini 4 milliondan sotishadi. To'g'risi gapda xudo xohlasa zo'r foyda qiladi. Pul yengil variant. Misol 4,5 milliondan xudo xohlasa narx arzon bo'ldi. 4,5 milliondan emas, 4 400 000 dan ham qilib beraveraman. Xudo xohlasa kanalimiz yangiligi uchun obuna bo'lib, like bosib tursin, 4 300 000 dan ham qilib beraveraman. Xudo xohlasa kanalni rivoji uchun obuna bo'lib qo'ysa bo'ldi. 4 300 000 dan dostavkasini Samarqandga yetkazib beraman. Bemalol telefon qilishaveradi. Son 10 dona. Xudo xohlasa bo'g'oz variantlari. Xo'sh, bo'ylari 80 u yoq bu yog'i. 80 dan pasti ham bor, 80 dan tepasi ham bor. Xo'sh, tanlab olishga endi xudo xohlasa narxi oldi qochdi bo'lmaydi. 4,5 million tanlab olishadi. 4,5 millionda bittami, ikkitami, yarimtami tanlab olishaveradi. Menga sal pulim ozroq, bir ikkita, uchta chiqarib ber ozroq odam desa, 4 100 000 dan chiqarib beraverman ikkita, uchta. Kanal rivoji uchun obuna bo'lib qo'ysin, xudo xohlasa eng arzoni bizda bo'ladi. Xudo xohlasa bugungi qo'ylarimiz shular. Endi videoni yakunlayveramiz. Keyingi videolarda bundan ham zo'rlardan chiqaramiz xudo xohlasa. Like bosib obuna bo'lib qo'ysin. Like bosib xudo xohlasa narxini chiroyli qilib o'tib beraveraman. Yangi obunachimiz xudo xohlasa qo'llab-quvvatlab turinglar. Videolarni yakunlayveramiz.